Nega jimsiz? Gapingiz yo'qmi? Bir so'z ayting, yonib ketay men. Dunyolardan chirt yumib ko'zni o'zimdan ham tonib ketay men. Indamaysiz. Gapingiz yo'qmi? Bir so'z toping, jonimni olsin. Meni g'ibat qilgan yomonlar gap topa olmay qiynalib qolsin. Nega jimsiz? Gapingiz yo'qmi? Uyalsangiz shivirlab ayting. Zulmatlarda qolgan bu dilim quyosh bo'lib, oy bo'lib qayting. Indamaysiz. Gapingiz yo'qmi? Hech bo'lmasa qiling qo'ng'iroq. Salom deng-da o'chiring mayli. Qaydasiz deb qilmayman so'roq. Indamaysiz. Gapingiz yo'qmi? Kutmoqda mani ko'nglimni tutib. Gar yo'q bo'lsa ilojim qancha? Yashaymanda o'lguncha kutib. Hamon jimsiz. Gapingiz yo'qmi?